Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu vassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Kasal dorasi. Bir kasal borki, hamma odamda bor bu kasal. Agar mana shu kasal davolanmasa, davom etadigan bo'lsa, bandani dunyo va oxiratini vayron qiladi. Bu qanday kasal? Bugun mana shu kasalning dorisi haqida bahs qilamiz. Bilingki, insonni dunyo va oxiratini vayron qiladigan kasal bu gunoh va ma'siyat. Gunoh va ma'siyat. Biz kasal deganda faqat jismoniy kasalni tushunamiz, lekin insonning ruhini, qalbini kasalligi uning jasadini kasalligidan ko'ra og'irroq bo'lgan kasal. Va bu ma'lum bir muayyan bir dard, kasal insonni ma'lum bir jasadini ishdan chiqaradigan bo'lsa, bu gunoh ma'siyat degan kasal insonni ikki dunyosini xarob bo'lishiga sabab bo'ladi. Dunyoda qanaqa bir musibat bo'lsa, qanaqa bir muammo, tashvish, g'am, xavotir bo'lsa, yaxshilab tekshirib chiqsangiz, asli kelib chiqishligi gunohga borib taqaladi. Ma asoba min musibatin fa bima kasabat aydikum va ya'fu an kaseer deydi Alloh taolo. Hayotda qanday bir boshingizlarga musibat yetmasin, qanday bir g'am tashvish yetmasin, bu gunoh sababli boshingizlarga keldi. Yana Alloh taolo ko'plarini avf qilib turadi. Mana shu oyatdan ma'lum bo'layotganki, nima bizni boshimizga kun kelsa, siz bilan bizga yoqmaydigan, karih, bizga yoqmaydigan bir holat bo'lsa, Alloh taolo buni sababini aytayapti. Asli gunoh. Odam alayhisalomdan boshlaymiz. Otamiz Odam alayhisalomni rohat, xursandchilik, farog'at, beg'amlik hovlisi bo'lgan jannatdan nima chiqardi? Qilgan gunoh chiqardi. Nima sababli bu mehnat, mashaqqat, g'am, tashvish hovlisiga chiqib qoldi? Nima sabablik? Gunoh sabablik. Iblis Alloh taolo yaxshi ko'rib jannatga kirgizgan bir maxluq edi. Uni malakutus samodan Parvardigorining la'natiga olib chiqib qo'ygan narsa nima bo'ldi? Gunoh bo'ldi. Endi uni hozirgi ko'rinishi nihoyatda bir qabih, xunuk. Endi shaytonni tashqi ko'rinishidan ko'ra ichi xunukroq hisoblanadi. U ibodat va siyodat degan narsadan fosiqlar har bitta bir gunohkorlarga yo'lboshchilik yo'lini o'zi tanlab oldi. Nimasi bilan? Osiyligi bilan qilgan gunoh. Odam alayhisalom yemagan narsani yeb qo'ydi. Iblisga Alloh taolo sajda qildi, yo'q dedi. Mana shu ikkalasi ham jannatdan qilgan gunohi tufayli chiqib ketdi. Davom etamiz. Bu insoniyat tarixida eng katta bir g'arq bo'lishlik, Nuh alayhisalom davridagi g'arq bo'lishlik. Yer yuzi nima sababdan suv tagida qolib ketdi? Gunoh sababli. Alloh taolo Od qavmiga sorsor shamolini sab'a layalin va 8 ayyamin husuma fataral qawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. 7 kecha 8 kunduz shamol, sorsor shamoli tinmasdan esdi. Ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Ya'ni 7 kecha 8 kunduz tinimsiz esgan shamol Od qavmini xuddi boshlari uzilib tashlangan xurmo daraxtlarining tanasiga o'xshatib qo'ydi. Nima sababdan keldi bu musibat? Nima sababdan ular qirilib ketdi? Qilgan gunoh sababli. Mana dars davrida aytdik. Bir kasal bor, bir dard bor, insonni ikki dunyosini vayron qiladi, ikki dunyosini rasvo qiladi. Bu gunoh degan kasal. Insonni mana shu gunoh degan kasali, ma'siyat qilishlik degan kasali qanchalik katta bo'lsa, unga keladigan musibatlar shuncha katta bo'ladi va kichkinaroq bo'lsa kichkinaroq keladi. Samud qavmi o'zlarining payg'ambari Solih alayhisalomdan talab qilishdi. U kishi Allohga duo qildi hamda tuya chiqdi. Qavm talab qilgan sifatlarga ega bo'lgan. Ulkan tuya, qornida 10 oylik bolasi bor, rangi qizil, juni uzun, shunaqa kattaki Samud qavmi bir kun kechgacha ichadigan suvni bitta o'zi ichib qo'yadi. Bu tuyani tek qo'yinglar. Allohning yerida xohlagancha o'tlab yursin. Yomonlik bilan qo'lingizlarni cho'zmanglar. Alamli azob sizlarni ushlaydi dedi. So'yishdi,
yeb qo'yishdi. Gunoh qilishdi, Alloh taolaning balosi keldi. Sadum qavmi. Lut alayhisalom payg'ambar qilib yuborilgan Sadum qavmi. Payg'ambarga osiy bo'ldi. Yer yuzida hali hech kim qilmagan fahshni, munkarni qilishdi, vayron bo'lishdi. Ularning qishlog'ini Jibril alayhisalom osmonga ko'tardi. Birinchi osmonda farishtalari bu Sadum qavmining qishlog'idagi itlarni hurganini eshitishdi. Bitta qichqiriq tutdi, tosh yog'di, to'ntarabga tashab qo'ydi yerga. Nima sababdan halok bo'ldilar? Qilgan gunoh sababli. Firavun butun o'zining askarlari bilan, ayonlari bilan suv ostida qolib g'arq bo'ldi. Nima sababdan? Dastavvalida aytdik, bir kasal borki, hammada bor bu kasal. Va bu kasal agar davolanmaydigan bo'lsa, inson ikki dunyosini rasvo qiladi. Qorun yer yuzida yashab o'tgan boylarning eng kattasi. Xazinalarini, berkitilgan eshiklarini, kalitlarini ko'tarib yurgani bir qancha quvvatli kishilar qiylanar edi. Ana boylik o'lchovi. 1 tonna, 2 tonna emas. Xazinalari berkitilgan eshiklarni kalitini ko'tarib yurgani bir necha qul qiylanar edi. Ya'ni kam 3 ta degani bu qullar. Nima bo'ldi? Fahasafna bihi va bidarihi. O'zini ham, hovlisini ham, mol mulkini ham Alloh taolo yerga yuttirib yubordi. Nima sabab? Qilgan gunoh sabab. Banu Isroilning ustiga kuch-quvvat egasi bo'lgan qavmlar kelib, erkaklarni so'ydi. Ayol va bolalarini qul va cho'rilarga aylantirdi. Nima sabab? Zalika bima asaw va kanu ya'tadun. Ular osiy bo'lganliklari va haddidan oshganliklari uchun shunday bo'ldi. Nima sababdan Banu Isroilning bir toifasini Alloh taolo to'ng'iz va maymunlarga aylantirib qo'ydi? Zalika bima asaw va kanu ya'tadun. Osiy bo'lganliklari uchun hamda haddidan oshganliklari uchun. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Ummu Salama onamiz roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Ummu Salama onamiz aytadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday dedilar: Agar mening ummatim ichida gunoh va ma'siyatlar zohir bo'lsa, Alloh o'z huzuridan bo'lgan azob bilan ularni ommatan azoblaydi. Meni ummatim ichida gunoh oshkor bo'lib, zohir bo'lib fosh bo'lsa, Alloh o'zi tomonidan bir azobni yuborib, ommatan hammasini bir azoblaydi. Ummu Salama onamiz buni eshitib aytdilarki, "Ya Rasululloh, ana shu kunda bu ummatning ichida solih insonlar bo'lmaydimi? Yaxshi insonlar bo'lib turib ham balo kelaveradimi?" Payg'ambarimiz aytdilar, "Ha, solih kishilar bo'ladi." Ummu Salama onamiz, "Unda ularning holi nima bo'ladi?" Odamlarga yetgan narsa ularga ham yetadi. Ular ham o'sha hamma qator balo kelganda qirilib ketaveradi. So'ngra u solih kishilar Allohning mag'firatiga va rahmatiga yetishadi. Musibat kelganda, balo kelganda hamma teng ketaveradi, lekin niyatiga qarab tirilaveradi qiyomat kunida. Nima deb yashaganida? Nima deb yashaganida? Innamal a'malu binniyat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam juda ko'p hadislarda mana shu qilingan gunohlar dunyoda o'zida ham ta'sirini berishligi haqida siz bilan bizga bayon qilgan. Rasululloh aytadilar, sahih hadis, Anas ibn Malik roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Meroj kechasida bir qavm oldidan o'tdim. Mana bilamiz, Isro va Meroj voqeasi islom tarixidagi eng ulug' voqealardan. Payg'ambarimiz 7-osmonga ko'tarilgan kecha Meroj kechasi deyiladi. Ana shu Meroj kechasida bir qavm oldidan o'tdim. Ularni misdan bo'lgan tirnoqlari bor edi. O'zlarini yuzlarini va ko'kraklarini tilardi ular deydi. Jibril, kim bular deb so'radi. Ular odamlarning nomuslariga tegib, g'iybat qilib, ularning ayblarini fosh qilib, ularni go'shtlarini yegan kimsalar. Mana oxiratda gap tashiganligi uchun dunyoda g'iybatchilik qilib, odamlarning or-nomusini olib o'tib, gap tashiganligi uchun qiyomatda o'zi tirnog'i bilan tilayapti. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam gunohlardan siz bilan bizni qaytishlikka buyurib, duo qilishni ham o'rgatgan.
Mana bir duosini hozir ko'rib chiqamiz. Payg'ambarimiz siz bilan bizga shunday bir jadvalni berib qo'yapti. Robbana la taj'alid dunya akbara hammina va la mablagha ilmina va la tusallit alayna bi dhunubina man la yakhafuka va la yarhamuna. Parvardigoro, la taj'alid dunya akbara hammina. Dunyoni bizni eng katta g'amimizga aylantirib qo'ymagin. Ya'ni eng katta g'amimiz dunyo bo'lib qolmasin. Vala mablagha ilmina. Ilmimiz ham yetib borgan joy faqat dunyo topish bo'lib qolmasin. Qarab tursangiz, odamlarda aksariyatini g'ami shu dunyo topishlik. Vaholanki Alloh taolo o'zini zimmasiga olib qo'ygan edi. Men beraman rizqingni degan edi. Aksariyat odamlarni g'ami pul topish. Kallasini ishlatgan joyi mana shu qanaqa qilsam pul topishlik. Payg'ambarimiz panoh tilayaptilar, Parvardigoro, eng katta g'amimizni dunyo qilib qo'ymagin. Aqlimizni, ilmimizni yetgan joyi faqat dunyo bo'lib qolmasin. Va la tusallit alayna bi dhunubina man la yakhafuka va la yarhamuna. Davomini qarang. Endi mana shunday qilinadigan bo'lsa, faqat dunyo desa, kallasini faqat dunyoga ishlatsa, bizni ustimizga sendan qo'rqmaydigan va bizga rahm qilmaydigan kishilarni podshoh qilib qo'ymagin. Ey ummati Muhammad, ko'zinglarni ochinglar, deyilyapti bu duoda. Agar sizlar faqat g'aminglar dunyo bo'lsa, faqat aqlinglarni dunyo uchun ishlatsanglar, ustinglarga shunday podshohlar keladiki, u podshohlar Allohdan qo'rqmaydi va sizlarga rahm qilmaydi. Aytayapmiz-ku, insondan sodir bo'lgan gunoh albatta uni hayotida o'zini ta'sirini ko'rsatadi. Sahoba ikromlarning g'ami dunyo bo'lmadi. Ilmining mablag'i ham dunyo bo'lmadi. Alloh taolo ularni aziz qildi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu dek, Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu dek ulug' insonlar ularning ustida rahbar bo'ldi. Qilinayotgan gunoh agar maxfiy qilayotgan bo'lsa, bir kishi gunohni, shu kishining o'ziga zarar yetadi. Agar gunoh fosh bo'lib, oshkor bo'lib ketgan bo'lsa, hammaga yoppasiga balo keladi. Alloh taoloning balosi ham bandalar gunohini qo'rqmasdan, uyalmasdan qiladigan bo'lganda keladi. Dunyosini vayron qilganlar. Alloh taolo Yahudiylarning bir toifasiga dengiz bo'yida yashashar edilar. Shanba kuni baliq ovlashlikni harom qildi. Ularning tirishligi baliq bilan edi. Alloh taolo ularni bir baloladi, musibatladi, sinov qildi. Shanba kuni baliq ovlamaysizlar. Shanba kuni ovlashmaydi. Baliq to'ldir, ana shu sohilda to'ldir baliq keladi, lekin ovlash mumkin emas. Alloh man qilgan harom. Ovlashmaydi. Ertasi kuni qolgan 6 kunda chiqib dengizga chiqadi, birorta baliq tuta olmaydi. Ochlik boshlandi, qiyinchilik boshlandi. Shunda ulardan bittasi shanba kuni chiqdi, bir baliqni shunday tutib turib, hali baliqqa ilmog'ini ilib turib, suvga qoziqoqqa bog'lab qo'ydi. Shanba kuni tutmadi. Ertasi kuni, yakshanba kuni chiqdi, baliqni suvdan tortib oldi-da pishirib yedi. Odamlar qarasa, yakshanba kuni baliq tutibdi. Hech kim tuta olmayapti. Qayerdan topdi bu? Uni uyida baliq pishyapti. Qarab turishuvdi, uni hilasini bilishib qoldi. Shanba kuni boradi baliq tutadi, qoziq bilan yerga balab qo'yadi, sanchib, ertasi kuni suv yeydi. Maxfiy ketyapti gunoh. Oshkor qilishmayapti. Ikkitasi ergashdi, uchtasi ergashdi, hammasi chiqib shanba kuni baliq tutib, bozor kuni olib yeyapti. Hali balo kelgani yo'q. Balo qachon keldi? Endi shanba kuni ham ochiq chiqib, hech narsadan tap tortmasdan, shunday shanba kuni tutib yeyishni boshlagandan keyin Alloh taolo kunu qiratatan xosiin. Ana shu badbaxt maymunlarga aylantirib qo'ydi Alloh taolo. Nima sababdan maymunga aylandilar? Qilgan gunoh sababli. Qilgan oshkora gunoh sababli. Qilgan gunoh sababli dunyosidan mahrum bo'lgan kishilardan. Bog' egalari. Alloh taolo Qalam surasida marhamat qiladi. Inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idza qasamu la yasrimunha musbihin. Yamanni hududida bir katta bog' bo'ladi. Bu o'sha oyatlarning xulosasi. Bir solih kishining bog'i bo'ladi.
bog' mevalari pishgan paytda kambag'al miskin bechoralar keladi, ularning haqlarini bu soliq kishi beradi. Bog'ni kambag'allarning haqqini ajratib beradi, bog'bonchiligi, bog'dorchiligi tekis ketyapti. Har yili bir xil ravon ketyapti. Ota o'ldi, noqobil farzandlarga qoldi. Ular aytdiki, otamiz nodon edi. Shuncha faqir miskinlarga berib, shuncha bir katta qismini zoya qilar edi. Biz bermaymiz deyishdi. Wala yastathnun fatafa alayha ta'ifun min robbika wa hum naimun. Ular shu niyat qilib, tong saharda borib, hali hech kim kelmasdan turib, mevalarni terib olamiz deb, niyatlari buzilib, buzuqlikni, gunohni niyat qilib uxlashdi. Ular uxlab turgan hollarida bog'ni bir aylanuvchi aylanib qo'ydi. Bir olov chiqdi, bog'ni aylantirib, fasbahat kassarin. Bog'ni yo'q qilib qo'ydi. Kuygan to'nkalari qoldi. Ertalab borishdi, biz adashib qolibdi shekilli dedi. Ko'rinmayapti-yu bog' dedi. Tong yorishganda qarashuvdi, bog'i kuyib ketibdi. Bal nahnu mahrumun. Biz mahrum bo'lib qolibmiz deydi. Nima sababdan mahrum bo'lishdi? Qilgan gunohlari sababli. Qur'ondan va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatlaridan misol keltirsak, bu nihoyatda bir uzoq vaqtni oladi. Lekin kifoyalanamiz. Darsimiz avvalga qaytamiz. Bir kasal bor. Hamma inson bu kasal bilan kasallangan. Va bu kasal insonni dunyoyu oxiratini vayron qiladi. Agar bu kasal davolanmasa. Bu kasal gunoh va ma'siyat kasali. Darsimizning nihoyasida Sahihaynda keltirilgan Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz aytdilar: bir ayol bir mushuk sababli azoblandi. Mushuk o'lib qolgunga qadar qamab qo'ydi. Mana shu qilgan ish tufayli ayol jahannamga kirdi. Ayol uni o'zi ovqatlantirmadi, o'zi suv bermadi. Hamda qo'yib ham yubormadi shunga yarasha. Bermagandan keyin qo'yib ham yubormadiki, o'zini topib yerdi norini. Bitta mushukni azoblab qo'ygan uchun jahannamga ketdi va bitta fohisha ayol chanqab turgan itga quduqqa tushib, kalachida suv olib chiqib ichirib qo'ygan uchun jannatiy bo'ldi. Alloh subhanahu va taolo mana shu kasaldan davolanishlikka hammamizga tavfiq bergan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astaghfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.